Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala şerefil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allahümme arinal haqqa haqqan ve rzuqna ittiba'a. Ve arinal batila batilan ve rzuqna ictinaba. Ve cealna mimma yestemi'unal kavlu fe yettebi'una ahsana. وَاَدْخِلْنَا بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ اَمَّا بَعْدْ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Allah Azze ve Celle bu sayyid olayan günü barçamız gibi mübarek eyyen bulsun günahlarımız mağfirat kısın dualarımız icabat kısın bana braderler Şaban ayını ahırla da durup biz Allah tınçlığını verirse sağ aman kısa düşenme günü taravanı başlaş niyetimiz var seyşenme günden inşallah roza tutamız Allah'a hamdlar bolsun. Bu Ramazon'ga siz bilan bizni yetkizdi. Va Allohdan duo qilaylik. Mana shu kasallikni Alloh yurtimizdan ko'tarib 30 kun tarav o'qishlikka Alloh taolo bizga imkon bersin. Chunki qodir ne'matinda zavol ne'matning qadri ana shu ne'mat zavolga yuz tutganda bilinadi. Ne'matni yo'qotib qo'yganimizdan keyin qadriga yetamiz. Endi duo qilaylik Alloh taolo mana shu 30 gün rozanı tutup taravını masjidlerde okuştaki Allah özü bir muvaffak eden bulsun. Bugünkü mazluyumuz Ramazan fazilet hakkıda. Tabii ki iki günden kendi, üç günden kendi roza buladığım bulsa siz bulan biz ya bana şu Ramazan'a tekişliği bugün malumatlarını bulup bu ayının fazilet hakkıda haberdar buluşayımız gereği buladı. Bana buradalar Şaban ayını hayası gitti. Ümmet için baş ağrıat kursançlığını alıp mübarek Ramazan kirip geri yaptı. Mübarek olsun Ramazan. Biz üstümüzdeki buradalar hayriyet, berekat, mağfiret hem de dozaktan azad buluşuk ayı, Ramazan ayı geliyordu. Mübarek olsun. Bu mübarek ayda Allah Teala'nın rahmeti ve merhameti müminlerge seyrab bulup yağılıp duradı. Kim bana şu ayının hayriyetinden mahrum bugün olsa, hakikaten mahrum adam eken. Çünkü Allah buladı buradalar, keyingi Ramazan'a biz yetemiz mi, yok mu? Taat, mağfiret ayı, Nur, hidayet ayı, Kur'an tilavatı bugün, barakat bugün ayı buradalar. Bunu ganimet bilişimiz gerek. Ganimet bilişimiz gerek. Elbette siz bilen biz mumunlar bu ayını hürmete siz bilen bizim kalbimizde âli, mekanatı ulu buradalar. Bana şu ayda bütün alemlerge rahmet bulup Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamber bulup yubarılgenler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin bana şu ay kirgende sahabalar gibi bir başarap kılıp etken bir kança hadislerini okuyumuz. Bu ayının fazileti, bu ayda kılıngan amellerinin bir başka aydaki amellerden farkı bir kadar isle koyamız. Çünkü bu nasalarını daim biz işlemiz her Ramazan'da Allah Teala ayetede estaizu billah fezekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin isletin, isletme verin zira isletme mu'minlerge fayda kılar. Sizni ilim ahli ekanligingizni belgisi var. Yani siz ilim ahlidan mısınız? Talibi ilim misiniz? Belgisi şu ki, ming madde eşitken meseleyizi, bir ming birinci madde eşitkenizde, hem huddu birinci madde eşitkendek, tingilab dikkat kılı oturgen bulsayız, demek siz ilim ahlidansız. Ha bu hadislerde eşitkenimiz, bu hadislerde ayetlerde bilemiz, ha bilesiler. Lekin hazır ettikken ayetki muvaffuk, İslatma veriş kimlerge fayda kılarken? Mumullarge. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kıladılar. İmam Ahmet'ten bu hadis. قَدْ جَاءَكُمْ شَهْرُ رَمَضَانُ شَهْرٌ مُبَارَكُ Tahkik üstünüzge Ramazan ayı geldi. Mübarek ay. اِفْتَرَدَ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ سِيَامَهُ Allah onun rozasını sizlerge farz kıldı. يُفْتَهُ ف۪يهِ اَبْوَابُ الْجَنَّةِ وَيُغْلَقُ ف۪يهِ اَبْوَابُ الْجَحِيمِ Bu ayda cennet eşikler açıladı. Cehennem eşikler berkiladı. Ve tuğallu fihi şayatin. Şeytanlar bu ayda bağlanadı. Fihi laylatun hayrun min alfi şehrin. Onda min aydan afzal bugün bir keçe var. Kadir keçesi. Man hurima hayraha fakat hurim. Mana şundaki mübarek ayını hayriyetinden kim mahrum bugün olsa hakikaten mahrum buldu. Ramazan mübarek olsun buradalar. İntikip siz bilen biz kursançılığı bilen kütken mübarek ay geldi. Bu
kelayotgan oyni xursandchilik bilan kutib olish yoki unga siqilishlik mana ikkita narsaga bog'liq. O'lchov va tushuncha. Qilayotgan ishingiz haqida tasavvuringiz to'g'ri bo'lsa, shu ishni qilayotganingizda sizga u ish huzur beradi. Qiylanib topgan pulingizdan sadaqa beryapsiz. Qiylanib topgan pulingizdan zakot beryapsiz. Agar nima qilayotganingiz haqida tasavvuringiz to'g'ri bo'lsa, u berishlik sizga huzur bag'ishlaydi, xuddi olishlik huzur bag'ishlaganidek. Demek qilayotgan ishimiz haqida nima qilaylik? Qo'limizdagi telefonga zaryadka kerak. Kim bir marta, kim ikki marta zaryadka qiladi. Shu zaryadkasi tugab qolsa telefon tushib qoladi. Siz bilan bizni birodarlar, namozimiz bir kundagi 5 marta qilinadigan zaryadka. Dunyo bilan bo'lib, qalbimiz dunyoga berilib, siqilib bo'g'ilib turgan paytimizda namozga kelsak, bir iymonimiz quvvat oladi-da zaryadka olib qolamiz. Haftalik zaryadka bor. Bu juma namozi. Oyat, hadis, qissalar. Endi yillik bo'ladigan zaryadka bor. Bu nima? Ramazon ro'zasi. Bir yillik ozuqani olishligimiz kerak. Ramazon sabr oyi, birodarlar. Shuning uchun Alloh azza va jalla siz bilan bizga Ramazon ro'zasini buyurdi. Allohga kerakmi biz ro'za tutishimiz? Kerak emas. Nimaga buyurdi? Har bitta buyruqni orqasida hikmat bor. Har bitta shariatimizda qaytarilgan, man qilingan ishni, shu man qilinishligida hikmat bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man lam yada qawla zur va amala bihi, falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu va sharobahu." Kim roza tutgan odamlar ichida deya payg'ambarimiz, kim yolg'on gapni to'xtatmasa roza tutib turib va mana shu yolg'on gapga bo'lgan amalni to'xtatmasa, bu odamni yemay ichmay qo'yganini Allohga keragi yo'q. Birodarlar, ro'zadan maqsad yemay qo'yish, bir qator organizmni rohatlantirish, bir qator bir nima qilish, shlaglarni chiqarish emas. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ey iymon keltirganlar, sizlardan avvalgi ummatlarga farz qilinganidek sizlarga ham roza tutishlik farz qilindi. Maqsad nima edi? La'allakum tattaqun. Shoyat taqvodor bo'lsanglar. Ro'zadan maqsad taqvo. Ro'zadan maqsad taqvo. Uyqusi yaxshi odamlarning rashotini qarang. Peshinda o'qib turib bitta tashlasam asrgacha uxlaydi, qoyil. O'zi bir hisobda yaxshi, bunaqa odam uxlagani yaxshi, chunki uyg'oq bo'lsa gunoh qilgandan ko'ra telefon o'ynab har qanday narsani ko'rib. Nima qilgani yaxshi? Uxlagani yaxshi. Lekin birodarlar, u ro'zadan maqsad uxlashmasda. Bizi ro'zamiz o'sha sahobalarda hayotidagi bo'lgan ro'za bilan taqqoslasak, bizi ro'zamiz uyqu va ovqat oyi. Birodarlar, ro'za tutishdan maqsad kelinlar ettamandan kechgacha oshxonada qolib ketmasin. Boshqa oyda yemaydigan ovqatlarni qilib yeymiz. Nima demadinglar? Kelinglar, o'sha kelinlarga ham ozgina fursat beraylik. Chunki ro'zadan ko'zlangan maqsad la'allakum tattaqun. Shoyat taqvodor bo'lsanglar. Ozgina narsa bilan endi ro'zani hurmati yo'qmi, domla? Hurmat nima bilan o'lchanar ekan? Dasturxondagi ovqatni nechchiqligi bilan. Mana bu narsa noto'g'ri-da. Darsimizni boshida aytdik. Qilayotgan amalingiz haqida tasavvuringiz to'g'ri bo'lsa, bu ishni qilishingiz ham to'g'ri bo'ladi, qabul bo'lishi ham to'g'ri bo'ladi. Agar tasavvuringiz noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, ro'zadan maqsad nima ekan? Taqvo ekan, taqvo sifati ekan. Bu oy, birodarlar, bandalarning foydasiga yoki zarariga hujjat bo'ladi. Bu oyni hurmatini rioya qilgan odamni Alloh taolo hurmatini rioya qiladi. Zoya qilgan bandani Alloh zoya qiladi. Birodarlar, roza bu ixlos ibodati. Nimaga desiz, namozingizga riyo aralashib qolishi mumkin. Masjidga chiqasiz, hajizga, umrangizga, boshqa, ammo ro'zaga riyo aralashmaydi. Qana qilib? Issiq, charchadingiz, uyga kirdingiz, hali denedi muzdek suv turibdi. Hech kim yo'q. Eshik yopiq. Xotin eshikda yuribdi. Chanqagansiz. Aytingchi, nima to'satdi shu yerda sizni suv ichishdan? Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Alloh taolo iymonni beribdi. Hech kim ko'rmayapti-da. Mana shu ixlos bo'ladi. Maza qilyapsan menga ichmasdan? Yo, ichib maza qilasizmi? İçmeye maza qilasizmi? Demek
Ramazon ro'zasi nima ekan? Bu ixlos ibodat ekan. Alloh azza va jalla mana shu oylarni aylantirib, qachon issiqda, qachon sovuqda Ramazon oyini bizga yuborib sinaydi. Mana shu sinov bilan siz bilan biz ajralamiz odamlardan. Shu sinov bilan siz bilan bizni qadrimiz yuksaladi Allohning nazarida. Mana shu sinov tufayli, imtihon tufayli jannatdagi darajamiz belgilanadi. Jannatga hech kimimiz amalimiz olib kira olmaydi. Siz bilan bizning amalimiz jannatga olib kirmaydi. Allohning rahmati bilan kiramiz. Unda amal nima uchun deyilsa, amal ana shu jannatdagi etajingiz belgilashlik uchun. Astagfirullah. Alif lam mim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Alloh taolo so'rayapti. Alif lam mim. Odamlar iymon keltirdik deyishlari bilangina imtihon qilinmagan hollarida o'z holiga tashlab qo'yishini o'yladilarmi? Alloh seni sinaydi banda. Roza bilan, kasallik bilan sinov. Holbuki biz ulardan avvalgi kishilarni imtihon qilgan edik. Bas shu imtihon vositasida Alloh iymon keltirdi deb rost so'zlagan kishilarni ham, yolg'onchi kimsalarni ham bilur. Vulkanizatsiyada shu mashinani qildiryapti bo'lsa, peshinda o'qib bo'lganmiz. Roporadagi do'konda 3ta 1 50 ni ustidagi akalar do'konda ochib, ko'k choyni qo'yib ichib o'tirishibdi. Mayli sahari bordir, yaxshi gumon qilamiz. Mayli shu doktor tomonidan tutmang degan mayli, lekin ro'zani hurmati yo'qmidi? Naglida shunday qo'yishib ichib o'tiribdi. Hamma kafelar yopiq. O'sha mana bu naqada tasavvur, tushuncha noto'g'ri. Ha, ich, ichmoqdan ich, kasalim bo'lsa mayli, shariat ruxsat beradi, ammo hurmatini qilib qo'y. Birodarlar, bu oy g'animat oy, bu shamoldek, bulutdek tezda o'tib ketadi. Nafsini jilovlab tarbiyalab qolgan odam yutdi. Robbisini huzurida mana shu oy bandani foydasiga yoki zararligiga guvoh beradi. Alloh taolo mana shu Ramazonda ro'zasi bilan bandalarni azizligini yoki xor bo'lishligini ta'yinlaydi, belgilaydi. Bu oy bizning foydamizga yoki zararimizga hujjat bo'ladi. Ramazon keldi birodarlar, muborak bo'lsin. Biz roza deb aytadigan narsa arab tilida as-savm deyiladi. Savm Ramazon, Ramazon oyining rozasi. Savm lug'aviy ma'nosi kishi ikki shahvatini tiyishligiga aytiladi. Ya'ni qornini va farjini. Mana kimdir kasal, kimdir betob tutmasligi yoki safarda yurganligi sababli rozadan bir ma'zur bo'lishi mumkin. Lekin Alloh taolo aytadi: "Va antasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun." Endi agar bilsanglar, tutganinglar o'zingizlarga yaxshi, deyapti Alloh. Kasal odam tutmaydi. Ammo safarga chiqqan odamchi. Masalan, hozirgi safarlar avvalgi zamondagi safarlarda qamas. Turkiyaga borsin, Xitoyga borsin, Dubayga borsin, tijorat bilan gassinsada yotadi. Kandisaner bor. Hatto ayrim shu boshqa mamlakatlardagi odamlar shu darajada o'lchov tushunchasi buzilganligidan musulmon obod yurtda yashaydi. Ramazon oyida safarga chiqishib olar ekan. Nima qilmaslik uchun? Nima deb o'ylaysizlar? Ramazonda roza tutmagan odam keyin o'rniga qazosini tutib beradi deb o'ylaysizmi? Qarang, Ramazonni yuk, mashaqqat, mehnat deb o'ylayapti. O'zi biz xursandchilik, sharaf deb qabul qilardik-ku. Ko'ryapsizlarmi? Qayerda yashashdan qat'iy nazar, kimlar bilan yashashdan qat'iy nazar, mana ikkita narsasi noto'g'ri bo'lsa, tushunchasi, o'lchovi, tasavvuri noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, shunday qilayotganlar ham bor. Lekin Alloh aytayapti: "Va antasumu khayrunakum." Musofir bo'lgan chog'ingda ham tuta olasang, agar sharoiting bo'lsa, tutganing yaxshi, deyapti. Hatto ana shu uzrvor odam, o'sha deylik sahridir yoki suv ichib turish kerakdir, saharlikka turadi. Niyat qiladi. Og'zini yopadi. O'sha dori ichadigan joyigacha tutadi. Tushunyapsizlarmi ro'zani hurmatini? Endi boyaga biz aytayotgan choyda nagli ichib o'tirganlar, mana bu ikkita narsasi noto'g'ri. Keyingi Ramazonga kelasanmi yo'qmi Xudo biladi. Har bitta ishni hikmati bor dedik shariatimizda. Agar ota bolasiga tishini yuvib ol bolam desa, u buyrug'ini bajarishi oson. Chunki bu buyrug'ini orqasidagi foydani biladi bola. Siz bilan bizga Alloh taolo zino qilma,
o'g'liqmi, tarozdan urma dedi. Uni orqasidagi hikmatni tushunamizda bajarishimiz oson. Endi siz bilan bizga buyurilgan buyruqni orqasidagi hikmatni tushunmasak, bajarishimiz qiyin bo'ladi. Endi ota bolasiga tishini yuv desa, orqasidagi foydasini tushungani uchun oson itoat qiladi. Endi tayyor turgan ovqatni qonni ochib turganda bolam yema desa, nimaga deydi? Yana qaytarib aytaman. Siz hikmatini tushungan ishni, buyruqni, bajarish oson bo'ladi. Ammo siz hikmatini tushuna olmasangiz, qiyin bo'ladi. Endi sizni nima majbur qiladi kunduzida och qolishlikka, chanqashlikka, joningizni, nafsingizni qiynashlikka nima majbur qiladi? Iymoningiz. Iymoningiz nima deyapti? Modomiki Alloh taolo shu ishni qildidimi? Demak, buning orqasida ulkan katta bir foyda hikmat bor. Robbizga bo'lgan iymoni sizni ovqatdan to'sadi. Tushunarlimi? Yana qaytarib aytaman, muborak bo'lsin, bu iymon bu. Hech kim ko'rmayapti, ha, tutdim deb qo'ysangiz kim bilib o'tiribdi? Tiling chiqarchi deydimi? Qadam biladi. Bu faqat mu'min odam qiladigan ixlos ibodati, sabr ibodati. Orqasidagi hikmatni siz bilan biz tushuna olmasak ham, bo'yin sunayotganligimiz siz bilan bizni Allohga bo'lgan iymonimizni, ishonchimiz alomati. Inson o'zini, nafsini isloq qilishligida, sulukiyatini tuzatishda ro'zani birodarlar ahamiyati katta. Shuning uchun juda ko'p amallar mana shu ro'za tutishlik bilan gunoh bo'lgan amallar kafforat qilinadi. Mana hikmatlaridan bittasi. Uylanishlikka imkoniyati bo'lmayotgan yigitlarga shariat ro'za tutishlikni tavsiya qiladi. Chunki mana shu shahvatni sindirishlik, nafsni jilolashlikka eng kuchli qurollardan bittasi. Bir inson bir narsani xohlayapti, unga imkoniyati yo'q. Yana bitta odam shu narsani xohlayapti, imkoniyati bor. Qaysinisini shu ishdan tiyilishi qiyinroq? Ana endi siz bilan biz imkoniyatimiz bo'lib turib yemay ichmay ekanligimiz nafsimizni tarbiyalashlikka, nafsimizni jilovlashlikka siz bilan bizga zo'r fursat bo'ladi. Rasululloh aytganlar: "Ya ma'shara shabab, man istato'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj." Ey bo'ydoqlar jamoasi, ey yigitlar, kimlar uylanishlikka imkoniyati bo'lsa, uylansin. "Va man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu bijaun." Endi kim uylanishlikka imkoniyati bo'lmasa, roza tutsin. Chunki u roza ana shu yigit uchun shahvatni sindirishlik. Vassoimina vassoimat val hafizina furujahum val hafizot. Roza tutuvchi erkaklar, roza tutuvchi ayollar, avratlarini saqlovchi erkaklar va avratlarini haromdan saqlovchi bo'lgan ayollar. Demak, inson shahvatini kesishligidagi eng ishonchli vosita nima ekan? Roza ekan. Ya'ni qaysi oy kelganligini his qilaylik. Uxlab nima qilmaylik? Beparvolik bilan o'tkazib yormaylik birodarlar. Jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi: "Innamas siyamu junnatun yastajinnu biha al-abdu minan nar." Imom Ahmaddan. Roza qalqon birodarlar. Albatta, roza qalqondir dedilar Rasululloh. U bilan banda o'tdan himoyalanadi. "Ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'adallahu bidhalika al-yawm wajhahu an-nari 70 kharifan." Qaysi bir banda dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, bu muttafaqun alayhi bo'lgan hadis. Alloh uchun bir kun roza tutsa, bir kun, ya'ni Alloh uchun Ramazonda bir kun roza tutsak, mana shu bandaning yuzini ana shu kun sababli 70 yilga do'zoxdan uzoqlashtiradi. Bir kuni 70 yilga. Sezon deymiz, ha? Nima deymiz? O'sha kiyim kechak sotadiganga, masalan, Dublinga sotadiganga kuz sezon, to'g'rimi? Yoqishmi? Kuz. Chunki uji qishgacha olib bo'lgan bo'ladi-da. Yoki bo'lmasam, yozgi kiyim sotadiganga sezon qachon? Bahor. O'sha sezonda olib qolaylik deydi. Mana shu sezonda olsak, tom yop qolamiz. Ya'ni g'animat biladi mana shu narsani. Ramazon mu'min uchun nima? Sezon. Ko'paytirilgan 70 ta. Bu bunaqa formula qada bor. Ro'zadorning savobi behisob qilib beriladi. Astagfirullah. Innama yuffas sabiruna ajrohum bighayri hisab. Albatta, sabrlarning, ro'zadorlarning ajrlari hisob
kitapsız biriladı. Kullu amal ibn adama lahu illa siyam fa innehu li ve ana aczi bihi. Hadis qarang bir güzelligini. Alloh taolo aytibdi ki odam bolasining hamma qilgan amali o'zi uchun. Faqat ro'zasi men uchun. Mana shu so'zga e'tibor beraylik. Namozingiz o'zingizga, sadaqangiz o'zingizga, zakotingiz o'zingizga, hajjingiz o'zingizga, o'zingiz uchun qilasiz. Faqat ro'zasi men uchun deyapti. Va mukofotini ham o'zim beraman deydi. Aytdi-ku, hech kim ko'rmaydi-da bu ro'zadorligingizni. Hech kim bilmaydi-da. Payg'ambarimiz boshqa hadisda marhamat qiladilar. Muhammadning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, ya'ni Allohga qasamki, ro'zadorning og'zidagi hid Alloh uchun qiyomat kunida mushkining hididan ko'ra xushbo'yroq bo'ladi. Bo'lmasam, ro'zador odam ovqat yemaydi, suv ichmaydi, og'zidan noxush hid kelib qoladi. Endi mana shu hid o'zi noxush bo'lgani bilan Allohga mahbub. Nima uchun? Noxushlik uchun emas. Kimdan kelayotganligi uchun. Qodir bo'lib turib yemayapti, qodir bo'lib turib ichmayapti. Kim roziligi uchun? Shu oy kelyapti, birodarlar. Yengli shimaraylik. Inshaalloh 30 kun taravaga chiqaman. Inshaalloh 8 rakatdan keyin nima qilmayman? Ro'zadorning ikki xursandchiligi bor. U ikkisi bilan xursand bo'ladi. Iftor qilgan paytda bilasizmi, shu xursandchilik bor-a, Xudoga shukr yetkazib oldim. Xursandchilikmi? Endi buni egizak xursandchiligi bor. Robbisiga ro'baro bo'lgan kunda shu tutgan ro'zasidan xursand bo'ladi. Hozir aytdik, bu ajablanarli ish emas, chunki ro'zador bu Allohga bo'lgan iymonidan tutadi va o'zini sabrini shu bilan mustahkamlaydi. Ro'zadorlar Alloh ularning gunohlarini mag'firat qilib, o'zini jannatga kiritadi. Alloh taolo marhamat qiladi, astagfirullah. والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Qiyomat kunida birodarlar roza o'zining egasini shafaat qiladi. Shafaat degani nima degani? Yo'la varish. U bizdan deb varish. Kigiz boring bizdan deb qo'yamiz. U qormaq o'tkazmaymiz. Demak shunda yo'la varish. Akalar, hammamiz varzuquna shafa'atahu yawmal qiyama deb duo qilamiz. Rasulullohning shafaatini bizga rizq qilib bergan. Biz o'sha o'ta olmay turganda, qiylanib turgan paytimizda payg'ambarimiz kelib turib, "O bizdan bo'ldi, o'tkazib yuboringlar" dedi. Roza sizni shafaat qiladi. Yo'laydi. Payg'ambarimiz aytadilar, Imom Ahmaddan bu hadis: "As-siyamu wal Qur'anu yashfi'an lil 'abdi yawmal qiyama." Qur'on va roza qiyomat kunida shu ikkala amalni qilgan bandani shafoatiga oladi. Taravadan chiqib ketayotgan ukalar 8 rakatdan mayli, o'zi tarava sunnat, o'qimagan odam gunohkor bo'lmaydi. Ammo chiqib ketib qiladigan ishingiz bilan mayda turgan paytingizdagi qiladigan ishingizni taqqoslab ko'ring. Qiyomatda roza bilan Qur'on shafoat qiladi, deyapti. Bitta harfiga 10 ta savob bor Qur'onni. Siz tashqarida nima qilasiz chiqib? Keling, niyat qiling, shu Ramazonda xuftondan keyin telefonda o'chirib tashab qo'yaman uyga. Masjidga telefonsiz kelaman. Shunda roza aytadi qiyomat kunida: "Ey Robbim, men bu bandayni kunduzi taomidan, shahvatidan man qildim. Meni shafaat qildirgin" deydi. Qur'on deydi: "Uni tunda uyqudan man qildim. Meni unga shafaat qildirgin" deydi. Bas Alloh izn beradi, ikkalasi shafaat qiladi. Roza bilan Qur'on. Roza bilan Qur'on. Roza ixlos ibodati dedik. Qilayotgan amallarga shubha, riyo kirib qolishi mumkin, ammo rozaga kira olmaydi birodarlar. Hech kim ko'rmaganda ham Robbisidan qo'rqadi, roza tutadi. Nafsingizni qiynab, chanqab ichmayotgan paytingizda, qorningiz ochib yemay turgan paytingizda Alloh taolo aytadi: "Ey banda, sen meni taniysan. Meni yaxshi ko'rasan, o'shuning uchun tutyapsan. Meni ko'rib turishingga iymoning komil. O'shuning uchun podvolga tushib ham ichmayapsan, tomga chiqib ham ichmayapsan." Bu qalbingizga huzur bag'ishlaydi, birodarlar. Roza jannatga olib boruvchi sabablardan. Ko'pchiligimiz bilgan hadis, albatta jannatda rayyon deb nomlanadigan eshik bor. Undan faqatgina ro'zadorlar kiradi. 8 ta eshigi bor jannatda. Alloh bizga 8 alasiga yo'l bersin.
Lekin bittasi ochilib qolsa yutdingiz. Mana shu Ramazon oyi birodarlar. G'animat bilaylik. U eshikdan faqat ro'zadorlar kiradi. Oxirgi ro'zador kirib bo'lgandan keyin yopiladi, boshqa birovga ochilmaydi u eshik. Savol bo'ldi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga. Ya Rasululloh, meni jannatga olib keladigan, meni do'zoxdan uzoq qiladigan amalni o'rgating. Rasululloh aytdilar, ro'zani o'zingizga lozim tuting. Chunki u amalga teng boshqa amal yo'q. Haligi sahoba ikkinchi marta meni bir amalga buyuring deganida ro'zani o'zingizga lozim tuting, chunki unga teng bo'lgan boshqa amal yo'q dedilar. Ramazon oyi keldi birodarlar. G'animat bilaylik. İmam Termiziyda keltiriladi, Ramazon oyining birinchi kechasi bo'lishi bilan shaytonlar va itoatsiz jinlar bog'lanadi. O't eshiklar berkitiladi. Ulardan biron eshik ham ochilmaydi. Jannat eshiklari ochiladi. Ulardan biron eshik berkilmaydi. Nido qiluvchi nido qilib, ey yaxshilik istovchi, shoshil. Ey yomonliklarni istovchi, ma'siyatlarni ozaytir deydi. Do'zoxdan bandalar ozod qilinadi va bu har kecha sodir bo'ladi. Darsimizning nihoyasida Talhat ibn Ubaydullohdan u kishi tush ko'rdi. Tushida jannat eshigini oldida turgan edi. Ibn Majodan bir rivoyat. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldiga ikkita odam kelib iymon keltirdi, Talhat ibn Ubaydulloh ko'rdi. Shu ikkalasi o'ldi. Bittasi ikkinchisidan ijtihodliroq edi. Yana jihodda shahid bo'ldi. İkincisi bir yil keyin o'tdi, oddiy o'lim bilan o'ldi. Endi mana shu ikkala kishini Talhat ibn Ubaydulloh roziyallohu anhu jannat eshigi oldida ko'rdi. Uchalamiz turgan ekanmiz dedi. Eshik ochildi-da birinchi bo'lib shahid bo'lib o'tgandi emas, ijtihodli bo'lgan odamdi emas. Bir yil keyin oddiy o'limi bilan o'tgan kishini olib kirib ketdi. So'ngra qaytib chiqdi, yana ikkinchi bo'yiga odamni shahid bo'lgan odamni olib kirib ketdi. Uni qo'yib chiqqandan keyin senga hali bu yer mumkin bo'lmadi. Qayt dedi, qaytdim. Uyg'ondida shu tushini aytib berdi. Odamlar hayron bo'lishdi subhanalloh deb. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam min ayyi zalika ta'jabun? Nimaga hayron bo'lyapsizlar deb so'radilar. Ular aytishki, "Yo Rasululloh, ikkalasi bir iymon keltirdi. Birinchisi taqvoliroq edi. Ijtihodliroq edi. Yana shahid bo'ldi. İkincisi endi el qatori oddiy, yana oddiy o'limi bilan o'ldi. Qanday qilib u burun kirib ketadi dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Alaysa qad makata hada ba'da husana?" İkinci o'lgan odam birinci o'lgan odamdan bir yil ko'proq yashadimi? Ha dedi sahobalar. "Va adraka ramazona fasoma va solla kaza va kaza min sajdati fi sana." Ramazon ro'zasini bitta oshcha tutdimi? Ya'ni bir oy oshcha tutdimi ro'zani? Tutdi. Bir yil namozni falon harakatini o'qidimi, sajdasini qildimi? Ha dedi. Rasululloh aytdilar, "Fama baynahuma ab'adu mimma baynas samai val ard." Endi bu ikkalasining o'rtasidagi maqomdagi darajadagi martaba osmon bilan yer orasidagi katta farqi bor dedi. Mana birodarlar, o'tgan yilgi Ramazondan bu Ramazonga kim yetib keldi, kim yetib kelmadi? O'sha bitta Ramazonni ochda tutdi, bir yil namozni ko'p o'qigan odamning darajasi balatroq bo'ldi. Chunki Ramazonni tutdi u. Bir yil ochda namoz o'qidi. Alloh azza va jalla xayrli amallarimiz bilan umrimizni barakotli qilsin. Kelayotgan Ramazonni hammamizga Alloh muborak qilsin. Mana shu shijoat bilan, muhabbat bilan, g'ayrat bilan tutaylik. Muhabbat bilan qilingan amal sizga rohat beradi. Shuning uchun qilayotgan ishimizga agar muhabbat bilan yondashadigan bo'lsak, qilayotgan ishimizga tushunchamiz, o'lchovimiz to'g'ri bo'lgan bo'lsa, u bizga mashaqqat bo'lishli kerak emas. Alloh azza va jalla hammamizga Ramazonni muborak qilgan bo'lsin. أقول قولي هذا وأستغفر الله